bir aqliy bir mulohaza ko'raylik. Mendan so'rashyapti. Juma kelguncha ham telefonda biroq yozibdi. Hat bu xorijda yurgan, hozir Turkiyada yashayotgan ba'zi bir notiqlarni gapini eshitsak bo'ladimi? Abdulloh Zufarning ma'ruzasini eshitsa bo'ladimi? Haqni gapiryapti-ku deydi. Men aytdim, shuni aytib sizlarga aytib qo'ymoqchiman. U uning yana bir nechta gumashtalari bor. Uning ustozi keyin dushmani bo'lgan yana biri ham bor. Men sizlarga mutaxassis sifatida shularning ma'ruzalarini eshitib ko'rdim, tekshirib ko'rdik. Shu sifatda aytamanki, ularning ma'ruzasini eshitgani ketkizgan vaqtingiz isrof bo'ladi. Ularning ma'ruzasini eshitish gunoh bo'ladi, harom bo'ladi, chunki ular fitnaga undayapti. Fitna. Abdulmo'min degan biri bor ekan, kecha bitta ma'ruzasini eshitib qo'yib berishdi. Rahmatli Hazrat shayximizni so'kiyapti, faqat fosiqqa chiqarib. O'zing kimsanu kimni fosiq deyapsan? Hazrat bu O'zbekiston uchun nima xizmat qo'ydi? O'rta Osiyo uchun u kishining qilgan xizmatlarini hamma e'tirof etadi. U to'g'ridan to'g'ri uni fosiqqa chiqaryapti. Uni ham qancha odam biz vatandoshlar eshityapti. Abdulla Zufar xalqimiz ustidan kulyapti, ochiqdan ochiq. Ochiqdan ochiq. Kecha bitta ma'ruzasini eshitib qoldim, hatto o'zini portlatishga ijozat bergan ma'ruzasi bor ekan Abdulla Zufarni. Nima deysizlar buni? O'sha eshitadiganlarga aytinglar. O'zini din yo'lda portlatib o'ldirsa joiz bo'ladi deyapti. Ko'rdingizmi? Ana shu fatvolardan bilinyaptiki, ular kimga xizmat qilyapti? Orqasida kim turibdi? Ularga nima uchun bu narsalar iddao qilinyapti? Bitta oddiy misol. Xo'p, shu xalqni, shu vatanning dardi senda bor ekan, kel shu vatan bilan birga qovrul, shu xalq bilan birga yasha, xalqni ichida turib, qiyin bo'layotgan bo'lsa, qiyinchilikka chidab da'vat qil sahobalarga o'xshab, chekiga qochib ketmasdan. Holbuki sening joningga hech qanday xatar bo'lgani yo'q. O'zingga qulay joyga borib o'tirib olib, mo'may pullarni olib, ular nima deyishini o'rgatayotgan bo'lsa, shu gapni aytayotsan deyishimiz mumkin nisbatan. Mana odamlar xizmat qilyapti. Hazrat rahmatli shunda yashadilar umrlarini oxirigacha. Xizmat qildilar. Qanchadan qancha ahli ilm xizmat qilyapti. Ba'zan qiyin bo'ladi. Dunyo shunday. Ammo xizmat ana shu qiyinchilikka chidash bilan bo'ladi. Xalqni dardi bilan og'rinayotgan bo'lsang, xalqni ichida turib, uning dardiga sherik bo'l. Chekkadan turib, mazza qilib yashab, ularni qanday yashayotganligi haqida ham ma'lumotlar kelyapti. Chunki orqasida turgan odamlar bor. Boshqalar bor. Shuning uchun aytmoqchimanki, umuman eshitmanglar birodarlar, eshitib gunohkor bo'lasizlar. Ular fitnadan boshqa narsaga chaqirmayapti. Ularni orqasida katta-katta fitna darg'alari o'tiribdi. Xolis Alloh uchun bu gapni aytayapman. Ularning gapini tekshirib, eshitib ko'rib, ular nimaga chaqirayotganligini bilganim uchun aytayapman. Eshitmasdan turib gapirganim yo'q. Shu Abdulla Zufarni ham bir nechta ma'ruzasini eshitdim. Mana Abdulmo'min degan bir hizbiy bor. Ukrainada qamalib, hozirgina chiqdi ozodlikka. Uni ma'ruzasini eshitib, Hazrat haqidagi gaplarni quloqim bilan eshitib, Abdulla Zufarni o'zini portlatish haqida joiz degan masalasini quloqim bilan eshitib sizlarga gapiryapman. Qaysi din insonni o'zini portlatishga ruxsat beradi? Qaysi yo'l, qaysi shariat aslo ruxsat berilmaydi-ku bu narsaga. Inshaalloh Karim, xalqimiz zirak xalq, o'zini yo'lini o'zi topib boryapti. Bu fitnachilarga aldanmaydi. Aldanganlar bo'ldi. Bir necha yuz, bir necha ming kishi. Ular ham ko'pi tavbasini qilyapti. Xato yo'lda ekanligini, bo'lganligini anglab yetishyapti. Endi o'zimiz birodarlar ularga berilib qolmaylik. Qancha ma'ruza bo'lsa, qancha ilmni o'rganish bo'lsa, o'zimizga yetarlik. Yetarlik. O'zimizga eshitarlik, o'zimizga o'rganaylik inshaalloh. Agar undan oshib ketilayotgan bo'lsa, keyin yana boshqa yo'lni o'ylab ko'ramiz. Ammo bolalarimizni telefoniga qarangizlar. Bilmagan holda u muttahamlarni telefon ma'ruzasini ko'tarib yurgan bo'lmasin tag'in. Bilmasdan kimligini fitnaga urilib kirib yurgan bo'lmasin.